Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Sayyid ibn Musayyab rahimahullah. Muarihlar o kişi hakkında şunu deyişadi. Kana Sayyid ibn Musayyab yufti ve sahabatu ahya. Hala Madinai Munavvarada sahabalar tirik turib Sayyid ibn Musayyab fatva beradigan kişilerden. Müslümanlarının amiri Abdülmelik ibn Marwan Baytullohni haj qilishlikni qasd qildi. Ikki haram sharifni ziyoratini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Ravza-i Sharifida u kishiga salom berib, ikki rakat namoz o'qishlikni niyat qildi. Damashqdan Hijozga qarab, Madinai Munavvara qarab ketib borar ekan, musulmonlarning amirini Banu Umayyaning umorolari, qavmining sayyidlari va davlatning bir kibor kishilari birga kuzatib hamrohligida bordi. Amir bilan ba'zi bir farzandlari, o'g'illardan bir qanchalari ham birga borishdi. Ular Damashqdan Madinaga qarab ketib borishar ekan, qayerda to'xtashmasin ularga chodirlar tikildi. Hamda Allohning dinida ilmlari chuqur bo'lishi uchun ular uchun xos ilm majlislari uyushtirildi. Madinaga Munavvaraga yetib borishligi bilan musulmonlarning amiri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qabrini ziyorat qildi. Ikki rakat namoz o'qidi, Rasulullohga salom berdi hamda Madinada imkoni boricha uzoqroq turishlik qasdida bo'ldi. Amirul Mu'mininning asosiy e'tibori, u kishi bir qattiq ehtimom qilgan narsa payg'ambarimizning masjididagi ilm halaqalari edi. Chunki u davrda ulug' tobiinlardan Sayyid ibn Musayyibning bir halqasi bir joyda dars qilar edi. Urva ibn Zubayr rahimahullohga quloq solayotgan talabalarning halqasi alohida bir joyda dars qilardi. Abdulloh ibn Ataba va bir qancha ulug' tobiinlar majlislar qilar ekan, masjid mana shu ilm majlislari bilan obod bo'lar edi. Madinada turgan kunlarning birida xalifa qaylula vaqtida uyg'onib ketdi. Ana shu qaylulasidan bevaqt uyg'onib ketdi-da xizmatkorga ey Maysara dedi. Labiy amiral mu'minin. Rasulullohning masjidiga bor. Ana shu joyda ulamolardan birortasi bo'lsa bizga ham suhbat bo'lishligi uchun chaqirib keldi. Amirni buyrug'ini shoshganicha bu Maysara bajargani chiqdi. Payg'ambarimizning masjidiga kirib, tezda bir ko'zini yugurtiruvdi, bittagina halqa turar edi. Bir jamoat odam o'tirar edi, ularning oqsoqoli shayxi 60 dan o'tgan bir kishi edi. U kishida ulamolardagi bir soddalik, haybat va viqor bor edi. Odamlar to'planib o'tirgan halqaga borib turib, mana shu halqa yaqin kelib turib, shayxga bir barmog'i bilan ishora qilib, bu yoqqa qarang degandek qildi. Bu dars berayotgan shayx haligi kishiga qaradi-da, e'tibor qilmadi. So'ngra yaqinroq oldiga borib turib, "Meni ishora qilayotganimni ko'rmadingizmi?" dedi. Haligi shayx aytdi, "Menga ishora qildingizmi?" "Ha, sizga ishora qildim." "Nima hojatingiz bor?" deb so'radi shayx. Maysara javob berdi, "Amiral mu'minin uyqusidan uyg'onib ketdi. Menga payg'ambarimizning masjidiga borib, menga ham suhbat bo'ladigan biror bir kishini chaqirib kel" dedi. Deganida boyagi shayx, "Men xalifani ham suhbatlardan emasman" dedi. Maysara aytdiki, "Lekin biror bilan suhbatlashgisi kelyapti. Yuring men bilan" deganida shayx aytdi, "Kim bir narsani xohlasa, istasa o'zi boradi oldiga" dedi. Undan tashqari masjid keng dedi. "Agar amir kelsa, bu halqada, bu majlisda u kishiga ham joy topiladi" dedi. "Kelsin, unga gapiramiz, lekin biz bormaymiz oldiga" dedi. Boyagi xizmatchi Maysara xalifani oldiga qaytib bordi. Borib turib, masjidga borib, bor yo'g'i bitta halqa borligini topdim. Undagi shayxga borib turib, "Amiral mu'minin uyqusidan uyg'onib ketdi. Menga masjidga borib, menga ham suhbat bo'ladigan odamni chaqirib kel" dedi deb aytsam, u yerda o'tirgan shayx o'zi bir tamomiy xotirjamlik bilan "Masjid keng, agar kelsa gapiramiz, lekin biz oldiga bormaymiz" dedi. Shunda Abdulmalik ibn Marwan uf tortdi-da o'rnidan turib kirib ketyotib, "Bu" dedi, "Sayyid ibn Musayyab bo'lsa kerak" dedi. "Qaniydi unga bormaganingda-yu, qaniydi shu gapni gapirmaganingda" dedi. Shu gapni gapirib ichkariga kirib ketayotganda xalifaning o'g'illaridan kichigi kattasiga aytdiki, "Bu" dedi, "Amiral mu'mininni oldi turishidan bosh tortib o'zini katta tutayotgan, amirni majlisida hozir bo'lishi xolamayotgan kim ekan bu odam" dedi.
Axir Amirul Mu'mininga butun dunyo bosh etgan bo'lsa, Rum podshohlari ham xabatlanib turgan bo'lsa, kim ekan bu o'zini katta o'g'li degan dedi. Shunda xalifani katta o'g'li kichigiga javob berdi. Bu odam dedi, seni ining Valid ibn Abdul Malikka qizini so'rab otamiz sovchi qo'yganida qizini bermagan dedi. Ya'ni bu shunday bir Said ibn Musayyib shunday odamki, xalifa o'g'liga qizini so'rab borsa, bermadi. Shunda kishiga hayron bo'layaptiki, bu qanaqa odam ekan dedi. Valid ibn Abdul Malikka qizini bermadimi? Valid ibn Abdul Malikdan ko'ra ustunroq joyini topib berdimikin? Lekin hech bo'lmasa manzilatda, hurmatda bizning inimizga o'xshagan odamga berdimikin dedi. Katta aka aytdi, "Yo'q" dedi. "Men dedi undan xabarim yo'q" dedi. "Uni bilmayman" dedi. Shunda bu ikki aka-ukaning suhbatini eshitib turgan Madinadagi kishilardan biri aytdiki, "Ey amirlar, agar ruxsat bersanglar dedi, sizlarning savollaringizga men javob beraman" dedi. Aytadi, "Ha, qizini berdi" dedi. Madinalik oddiy bir insonga Abu Vado'a ismli yigitga berdi dedi. Abu Vado'a meni bir devor qo'shnim dedi. Xohlasanglar qanday qilib uylanganligini aytib beraman dedi. Ikkala aka-uka bu madinalik kishining suhbatiga so'ziga quloq solishdi. Endi bu madinalik kishi Abu Vado'ani tilidan hikoya qiladi. Abu Vado'a shunday deydi. Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidida ilm talabida Said ibn Musayyabning majlisidan hech qachon qolmasdim. Doim Said ibn Musayyabning majlisida o'tirardim. Bir necha kun masjidga bora olmay qolganimda Said ibn Musayyab meni yo'qligimni bilibdi-da, men haqimda so'rabdi. Kasal bo'lib qoldi shekilli yoki biror ish bilan ovora bo'ldi deb yaxshi gumon qildi. Bir necha kun o'tgandan keyin masjidga keldim, o'tirdim, salomlashdim. Dars tugaganidan keyin turib ketyapsam ushab qoldi. Said ibn Musayyab so'radi Abu Vado'dan. "Ya Abu Vado, nima bo'ldi sizga?" dedi. "Bir necha kun yo'qolib ketdingiz. Ayolim vafot qildi. Shuni dafn bilan ovora bo'ldim" dedi. Said ibn Musayyab aytdi, "Ya Abu Vado, bizga xabar qilmabsizda. Biz sizga mana shu musibatingizda yoningizda turar edik, janozasini o'qirdik, dafnda sizga ko'maklashardik." Abu Vado aytdi, "Alloh sizdan rozi bo'lsin" dedi. Turib ketmoqchi bo'lganimda ushlab qoldi. So'ngra aytdiki, "Uylanishlik haqida o'ylab ko'rmadingizmi Abu Vado?" dedi. "Alloh sizga rahmat qilsin. Kim ham menga qizini berar edi? Yetim o'sgan bo'lsam, faqir bo'lsam, qo'limda 2 yosh dirham pulim bo'lsa, kim ham menga qizini berar edi?" dedi. Deganda Said ibn Musayyab, "Men beraman qizini" dedi. Abu Vado aytadi, "Nima deyishlikni bilmasdan tilim qotib qoldi. Meni holimni ko'rib turib, ahvolimni bilib turib, qizingizni nikohlab bera olasizmi?" deganida, "Ha" dedi. Chunki bizning uyimizga qizimizni qo'lini so'rab, biz uni dinidan, axloqidan rozi bo'ladigan kishi kelsa, albatta unga nikohlab beramiz dedi. Dedi-da, ana shu ikkalasi o'tirgan joyda masjidning nandarog'ida turgan 3-4 odamni chaqirtirdi. Kelib o'tirishdi. Mana shu joyda o'zida Said ibn Musayyab xalifaning o'g'liga bermagan qizini bir necha odamlar guvohligida nikohlab berdi. Mahriga 2 dirham pul belgiladi. Nikoh to'qi bo'ldi, mahrni belgilab bo'ldi. U kishi aytadi, "Dahshatdan va xursandchilikdan qayoqqa ketayotganimni ham bilmadim" deydi. "Uyimga qarab ketib oladim, shu kuni ro'zador edim. Uyiga borib ro'zadorligim ham esimdan chiqib qoldi. O'zimga o'zim, esenga voy bo'lsa, Vado, nima qilyapsan? Kimga xaridor bo'lding? Kimdan qarz olasan? Mushkulingni endi qanday hal qilasan?" deb xijolat bo'lib turdim. Shom paytiga shunday bir holatda turdimki, shom namozini aytgandan keyin namozni o'qib bo'lib, dasturxonimdagi yog' va nondan boshqa narsa yo'q edi dasturxonimda, shu bilan iftor qilishlikka o'tirdim. Shom paytida og'iz ochganda eshik taqilladi. "Kim u?" deb so'rasa, "Saidman" dedi. Abu Vado aytadi, "Madinada yashaydigan Said ismli kishilarning hammasi xayolimdan o'tdi" deydi. "Allohga qasam, lekin Said ibn Musayyab bo'lishiga xayolimga kelmadi" deydi. Chunki Said ibn Musayyab 40 yildan beri masjid bilan uyini ortasidan boshqa joyda ko'rilmagan edi. Yo uyiga ketayotgani ko'rilardi, yo masjidga ketayotgani, ko'chada bekordan yurmasdi. Shuning uchun Madinadagi hamma Said xayolimdan o'tdi, qaysi Said ekan deb. Lekin Said ibn Musayyabga xayolimga kelmadi deydi. Eshikni ochsam, Said ibn Musayyab turibdi. Shunda xijolat bo'lib, "Ey Abu Muhammad, agar buyursangiz men sizning oldingizga borardim" dedi. U kishi javob berdi, "Yo'q, biz sizning oldingizga kelishlikka haqlimiz" dedi. "Ichkariga kiring" deganda, "Yo'q" dedi. "Men bir ish bilan keldim" dedi.
Nima ish Alloh sizga rahmat qilsin deganida, Allohning shariati bilan bugun meni qizim sizning ayolingizga aylandi. Sizni mana shu vaqtingizda sizga hamroh bo'ladigan odam yo'qligini uyingizda bilaman. Shunday holatda siz uyingizda yolg'iz tunab, ayolingiz boshqa joyda alohida tunashligini xohlamadim. Deganda Abu Vadoa menga voy bo'lsin dedi. Olib keldingizmi qizingizni dedi. Ha dedi. Yon boshida turardi dedi. Shunda qiziga qarab turib, "Ey qizim, Allohning ismi va barakoti bilan kuyovingizning uyiga kiring" dedi. Qizi hayoti qattiqligidan ostona oxlab kelyotib, etagini bosib, yiqilib tushlikka sal qoldi. Qizini topshirdi kuyov bolaga, ketdi. Bizning o'lchovlarimiz qanchalik ketib qolgan qaranglar. Bu ummatni chiroqlari bo'lgan, yulduzlari bo'lgan kishilar qanday boshlagan hayotda? Bu ummatni boshi qanday bo'lgan? Dunyodan behojat bo'lgan xalifani o'g'liga so'rab kelsa, bermayotgan qizini 2 dirham, 3 dirham puli bor yigitga olib borib nikohlab bergani hayo qilmayapti. Aytayapti o'lchovda, bizning uyimizga, bizning qizimizning qo'lini so'rab, biz uni dinidan, axloqidan rozi bo'ladigan odam kelsa, albatta beramiz, chunki meni bo'ynimda omonat, qizim meni bo'ynimda omonat deydi. Ana shu o'lchovlarning noto'g'riligidan dunyosiga yoki qandaydir boshqa narsasiga qiziqib turib berib ajrashib kelayotgan ko'p qizlarni, kelinlarni guvohi bo'lyapmiz. Surishtirib kelsangiz, o'lchov noto'g'ri bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Fatima Zahroni Ali roziyallohu anhu nikohlab bergan eslaylik. Abu Bakr solchi qo'ydi, Rasululloh indamadi. Umar solchi qo'ydi, Rasululloh indamadi. Shunda ey Ali 22-23 kirgan bola. A siz soch qo'ymaysizmi? Dedi, "Ha, menga beraman ekan." "O, Abu Bakr Umarlarga bermadi desa, nimaga bermaydi? Axir siz birinchi iymon keltirgan yosh yigitsiz. Birinchi o'lchov. Qo'lidagi dunyosi yo'q. Rasulullohning qarindoshisiz, eng yaqin sahobalardansiz. Borib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kirib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzuriga kirib o'tirdi-da, shu gapirgani xijolatib o'zi sochi bo'lib keldi. Rasulullohning qiziga, Fatima Zahroga. Nima hojatingiz bor, gapiring deganida Rasulullohning qizi haqida o'ylovdim dedi. Boshqa gapni gapira olmadi. Payg'ambarimiz xush kelibsiz, safo kelibsiz dedi. Shu bilan tugadi. Tashqariga chiqdi, hamma sahobalar qarab turishdi, nima bo'ldi, nima bo'ldi desa, bilmayman nima bo'lganini. Keldim, xush kelibsiz, safo kelibsiz dedi, muborak bo'lsin, bundan oshiq gap kerak yo'q sizga dedi. Bir necha kun o'tdi, Rasulullohdan ham javob bo'lmadi. Ali roziyallohu anhu ichi yonib turibdi. Payg'ambarimiz o'yda turganida eshittirib turib, sahobalarga payg'ambarimizga eshittirib turib, kecha Rasulullohning qizini so'rovdim. Rasululloh xush kelibsiz dedi, lekin uylangan ish narsam yo'q deb qo'ydi. Payg'ambarimiz eshitib, "Nimangiz bor?" dedi. "Rasululloh ish narsam yo'q" dedi. "Men hadiya qilgan Xutomiyya savutingiz qani?" dedi. Olib keldi, shuni sotdi, mahrga belgilandi. Payg'ambarimiz 2 kilo xurmo olib kelib qo'ydi, Banu Hoshimni yig'di, xutmani o'qidi, nikohlab berdi, shu bilan kvartiraga gap chiqib qo'ydi. Endi Abu Vadoa o'zi yakka qoldi kelin bilan. Uyini tuyoqolsiga ko'tarilib qo'shnilarini chaqirib, "Bu yoqqa qaranglar" dedi. Qo'shnilari chiqishdi. Aytdiki, "Bugun kunduzi Said ibn Musayyab payg'ambarimizning masjidida 2 dirhamga nikohlab berdi menga. Endi hozir qo'yib ketdi. Yonida turib turinglar, men onamni chaqirib kelay, onam uzoqda yashardi" desa, qo'shnilardan bo'lgan bir kampir aytdiki, "Ya Abu Vadoa, sizga voy bo'lsin. Nima deganingizni bilyapsizmi?" dedi. "Xalifani o'g'liga bermagan qizini sizga 2 dirhamga nikohlab uyingizga olib berdimmi? Ishonmasanglar kirib qaranglar" dedi. Kirishuvda haqiqatan Said ibn Musayyabning qizi edi. Onasini chaqirgani ketdi. Qo'shnilari yolg'iz qoldirmasdan ayollar birga turishdi kelin bilan. Onasi keldi, kelinni ko'rgandan keyin aytdiki, "Seni yuzing meni yuzimga harom" dedi o'g'liga. 3 kun kelinni menga qo'yib berasan dedi. Ya'ni mana shu ishni qila, bu seni yuzing meni yuzimga harom degani, men aytgan ishni albatta qilasan degan ma'noda. Eng karima ayollarni bezab ziynatlab kuyovga uzatgandek, "Men senga bir bezab ziynatni bergunimcha 3 kun sabr qilib tur" dedi. Onasini aytgani qildi, 3 kundan keyin xushbo'ylab, ziynatlab kelinni kuyovni qo'liga topshirdi. Abu Vadoa kelinga qarar ekan Madinadagi eng go'zal ayollardan biri ekanligini ko'rdi. Qur'onni hifz qilgan, yodlagan, payg'ambarimizdan hadisni rivoyat qilishligini bilgan hamda erini haqqini eng yaxshi taniydigan ayollardan bittasi edi.
Bir necha kun kuyov kelin turdi, otasi ham boshqa hech kim ham ziyorat qilmadi, o'zlari bo'lishdi. So'ngra bir necha kundan keyin shayxning qaynatasining majlisiga borib yana o'tirib salom berdi, salomgarligi oldi. Majlis tugab hamma tarqagandan keyin qaynata bilan kuyov o'tiribdi. Qaynata kuyovdan so'rayapti. Ayolingizni ahvoli qanday dedi. Deganida ayolim dedi. Do'stlar havas qiladigan, dushmanlar hasad qiladigan holatda dedi. Deganda alhamdulillah dedi. Uyimga qaytib borsam, Said ibn Musayyab juda bir katta molni yoqamizdan yuboribdi dedi. Uyimizga xaridor bo'lib kelgan odammi? Yoki biz birovga xaridor bo'lib borayotgan bo'lsak qiziga. Birinchi dini turishni kerak ekan. Albatta dindor bo'lib turib, ham chiroyli bo'lsa, ham nasl-nasabi baland bo'lsa, ham boy bo'lsa yaxshi. Lekin birinchi o'rinda nima turar ekan? Dini turar ekan. Bu xalifaning ikkala o'g'li bu qissani eshitib turib aytishdiki, o'sini tark qilib, boqiylikni o'ziga ham oilasiga ham sotib olgan ekan. Allohga qasam, Amiral Mu'mininning o'g'liga qizini bermasdan baxillik qilmabdi, balki qizini dunyo fitnasiga, boylik fitnasiga tashlashlikni xohlamabdi. Keyinchalik Said ibn Musayyabni hamrohlari aytishdi, "Nimaga sen xalifaga qizingni berishlikni xohlamasdan oddiy bir kambag'al musulmonga berding?" deganda aytdi, "Meni qizim meni bo'ynimdagi omonat. Nima ish qilgan bo'lsam, qizimni salohiyati foydasi uchun qildim. Agar men xalifaga berganimda nima bo'lardi bilasizlarmi? Banu Umayyaning qasriga borsa, u yerdagi asoslarni qimmatligini, qimmatbaho kiyimlarni ko'rsa, o'ng tomonida ham, chap tomonida ham xizmatkorlar tursa, o'zini xalifaning xotini ekanligini o'ylab turib, dinida fitnaga uchrashligi mumkin emasmi dedi. Sholik kishilardan biri buni eshitib aytdiki, haqiqatan bu kishi odamlar orasidagi nodir bir gavhar ekan dedi. Madinalik kishi ayni haq so'zni aytdingiz dedi. Chunki u kunduzlar ro'zador, tunlari bedor o'tadigan, 40 marta umrida haj qilgan kishi bu dedi. Bu kishi payg'ambarimizning masjidida 40 yil takbirul ulodan qolmagan ekan. Va hech qachon namozda oldida safda turgan odamni kuroyiga qaramagan ekan. Chunki doim birin safda turgan ekan 40 yil. U kishi kimga kuyov edi o'zi? Madinani xohlagan ayollarga nikohlanishi mumkin bo'lgan Said ibn Musayyab Abu Hurayra roziyallohu anhuning qizinidan hech kim ustun qo'ymagan edi. U kishining qaynatasi Abu Hurayra roziyallohu anhu edi. Tahqiq u kishi o'zini yoshlik chog'idan ilmga bag'ishlagan kishilardan edi. U kishi bir kalimani doimiy suratda takrorlab yuradi. Go'yoki u uchun shior edi. Bandalar o'zlarining nafslarini Allohning to'ati bilan aziz qiladilar va robbilariga osilik bo'lishi bilan nafslarini xor qiladilar. Mana shior. Inson dunyoda azizlikni xohlasa, farqi yo'q, erkak ayol, boy kambag'al, katta kichik. Allohning to'atida tursin, aziz bo'laveradi. Agar xor bo'lishini xohlasa, Alloh taologa ma'siyatda davomiy bo'lsin. Allah subhanahu wa ta'ala bularını, hayatlarını okup, ibretlenişliğine hammamızga nasip etsin. Akulu kavli hada ve astagfirullah li ve lakum. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.